Assalomu alaykum hammaga. Xayrli kun bugungi yakshanba kun hammaga xayrli va barakatli bo'lsin. Mana bu bugungi varzish центр imiz. Xo'p, bu varzish центр idagi mana ikkinchi shtabni ham tashkil qildik. Mana bu ikkinchi shtabimiz mana. Mana ukalarimiz hammasi hamma xizmatda. Mana bu ikkinchi shtab. Kelaverasizlar. Mana bu yerda yangi yangi tarvuzlar ham bor. Mana hozir olib keldi ukam tarvuzni. Mana shtabga kelaverasizlar. Mana уже hamma ovoz berishni boshladi ertalabdan. Xudo xohlasa, kelinglar. Yelkama yelka turib hammamiz boshlasu. Mana hamma beryapti, hammamiz yangicha aka. Hamma harakat qilsa, Xudo xohlasa, yutamiz. Uyda o'tirganlar kelinglar, baraka topinglar. Mana hamma kelib ovoz berishni boshlayapti. Kelinglar. Mana bu ikkinchi shtab. Mana bitta Baxtiyor aka, mana hisob ukani, mana harakati bor Baxtiyor ham. Mana shu, kelinglar, baraka topinglar. Ovoz beramiz bugun kechgacha.